Biz bu qismliqda əməllər doğrusu toxtalımız Python'daki əməl. Yəni biz başlanğıçda qoşaş, iliş, köpəytiş, bölüş qatarlıq əməl deyimiz. 4 əməl öyrənген şunaqı. Python'da mı yadrosida aşındaq əməllər var. Şunu bilan qisqacha tanışıb o'tamiz. Ondan keyin buning nimaga foydasi bor degan chaqda əməliyyat oldi burun qoşaş, böləş, köpəytish bilan tanışib bolduq. Men yana bir bu darsda esinglarga silib etsam, ondan keyin kelar soatdan boshlab biz shartlik jumlaga o'tamiz. Birinchi əməl o'rganmoqchi bo'lgan qo'shish. Plus yoki inglizcha. Plus minus deb o'rgangan qo'y, to'liqsida. Qo'shish. Bu qanday desanglar? 10'ga 4'ni qo'shish degandek. On 4 shunaqa. İkincisi iliş. Yani minus. Üçten alımız birini. 2. Üçüncüsü köpeytiş yani yıldız belgisi. Bu qanday oldu desanglar? 5'ga 5'ni köpeyse qanday? Yıldız belgisini qo'shib yapılam. 25. Dördüncüsü bölüş. Yan sızık. 10'ni 2'ye bölse qancha? 5. Her vaqt qanday floatni ishlatadi. Soliq ma'lumot tipi. Unda bo'lsa 5-inchisi diqqat qilinglar, 5-inchisi pek muhim. 5-inchisi qoldiq. Qoldiq degan nima degan gap desanglar? 4 ga 3'ni bölsanglar, 1 bütün bölünüp qancha qoldiq ishib qoldi? 1 ishib qoldi. Bu ne? Percent belgisi bilan. 10'ga 3'ni bölsanglar, 3 bütün bölünüp 1 qoldiq ishib qoldi. Shunaqa? Ashuna degan gap. Bu nima degan gap desanglar? 10 3 ne chiqish kerak? 1 qoldiq, 1 ishib qoldi. Onu 9'ga bölsekçi? Bütün bölünemde? Bütün bölündü. Qancha qoldiq ishib qoldi? Bunun 1 qoldiq ishib qoldi. 5'ni 3'ga bölsek 1 bütün bölünüp qancha qoldiq ishib qoldi? 2. 2 qoldiq ishib qoldi. Odatda jup son ne? Bir songa diqqat qilinglar. Bir songa 2'ni bölsek qoldiq qolmasa bu jup son bo'ldi. Har qanday jup sonni 2'ga bölsek bütün bölündü. Hech qanday qoldiq ishib qolmadi. Agar bir sonni 2'ga bölsek qoldiq ishib qolib qolsa, ya'ni bütün bölenmese degan gap. 4'ni 3'ga bölgül bo'lamda, bütün bölgül bo'lamda bo'lmaydi. 1 qoldiq ishib qoldi. Şu qoldiq belgisi odatda kim biz jupsan, taqsan ifodalash uchun qoldiq belgisi ishlatamiz. Bu bek muhim. 6'ncisi tenglik belgisi. Tenglik belgisi. Bu ma'lum bir ikki qimmatninki
Yani xato depdimi. Ma'lum bir o'zgarishli miqdorga bir qimmat berish uchun ishlatamiz. Masalan, ism sol tarafga bu ism nimaga teng? Bir qimmat beramiz, bir nimaga teng emas, bir qimmat beramiz. Assign a value. Bu ismga qanda Uyg'ur deb bir mushadik teng sol tarafdagiga bir qimmat beryotidi. Mushunga tenglik belgisi ishlatamiz. Hamda yuzturani imtihonlarda yoki intervyuda nima deb so'raydi desanglar. 7-sini. Eng oxirgisi ikki tenglik belgisi. Ma bir tenglik bilan ikki tenglikning qanday farqi bor deb so'raydi. Bu teng degan gap ikki tenglik bo'lsa, o'ng taraf bilan so'l taraf tenglam degan gap. Hozir mayaga mana qilsak bo'lamda? Bo'lmaydi, teng emas. Mashkis teng emas. Demak, farq nima? Bir tenglikda qimmat beramiz. Sol tarafga bir qimmat beramiz. San o san, string o string. Mashkis teng degan gap. Buningki nima bo'ldi desanglar? True or false oldu. To'g'ri ya xato. Boolean degandik-ku. Masalan, bir qo'shilgan bir teng ikki. Manda qilsak bo'lamdi, bo'lmaydi. Ma matematika emas, ma Python ma program tili. Mana qanday qilamiz? Teng, mavi to'g'ri. Yurgizsak, nima deb chiqadi? True deb chiqadi. Birga birni qo'shsak 5 desakchi? False deb chiqadi. Chunki teng emas. 8-si. Eng oxirgi stepmi? Yana bir sakin. Emas degan gap. Ma'lum bir narsa emas. Buni undash belgisi bilan ifodalaymiz. Masalan, üç, nima 4 nimaga teng emas? 3 teng emas. Ma hukmlik to'g'rimi? To'g'ri bu. True deb chiqadi. Tushuna olammi? Ondan masalan cho'ng harf Uyg'ur deb yozdik. Buning bilan mashkis tengmi? Kichik harfda yozgan Uyg'ur. False, teng emas. Cho'ng harf bilan kichik harf qanda teng emas. Shunga teng emas deb undash belgisini qo'yib qo'ysak, qanday bo'ldi? True chiqadi. Boolean. Tushuna olammi? Bu teng emasni undash belgisi. Bugungi darsimizdagacha shu 8 muhim amallar. Ko'p uchraydigan ham shular. Hamda kelar soatdan boshlab biz shartlik, ya'ni if statement o'rganamiz.